Xonobodda mustahkam qilib qurilgan 2 qavatli uy sotilmoqda. Ushbu xonadon haqida o'ylab ko'ring. Yer maydoni 2,5 sotikni tashkil qiladi. Yer to'lovi o'lchami 3×4. Uy tashqarisi va hovli burchakka qilingan. 7 xonali uyning manzar qismi ham bor. 3 sanuzelning 2 yotoqxona ichida joylashgan. Uyga istiqbol va tarkib yotqizilgan. Jihatlaridan biri uyga yaqin masofada maktab va bog'cha qurilmoqda. Farzandlaringiz qatnashishiga juda qulay. Yorug'likni xush ko'ruvchilar uchun keng va asosiysi sifatli romlar ayni muddao. Uyda hammasi bor. Faqatgina uy jihozlaringizni olib kelib yashash qoldi xolos. Uy narxi ham sifatiga mos va hamyonbop. Agar sizni biroz o'ylantirayotgan bo'lsa, xonadon egasi narxini tushirib beradi. Sizdan talab qilinadigani faqatgina qo'ng'iroq qilish. Telefon raqam va boshqa ma'lumotlarni izohda ko'rishingiz mumkin.